O'rtoqlar, Alloh beraman desa hech gap emasdi. Hozir Nedik ukam bilan video qo'ydik, reklama olyapti, Toshkentga boramiz deb. Allohning izni bilan hozir birinchi reklamani oldi. Nedik ukam, Labbay, aka. Bitta o'zingni uslubingni chiroyli qilib birinchi pochcha reklamamizni qilib ber o'zing. Bo'ldi. Man qara, san трюки ni qurasan-u. Men bu yoqda обзор qilaman, xo'pmi? Bo'ldi, Namanganchasiga. Ketdi. Aka, bu burchatkalar narxi nechi puldan sotgansiz, hozir nechi pul qilib berasiz? Bu burchatkalarning narxi 125 ming so'mdan sotilgan. Hozir mana shu videoni qo'yilsa, narxi 55 ming so'mdan bo'ladi. Manga qarang, o'shanda hozir 125 ming so'mdan bir kvadrati sotilgan burchatkangiz narxini mana shu video qo'yilgandan keyin 55 ming so'mdan kvadratini qilib berasiz. 55 ming so'mdan kvadratini qilib beraman. Namanganda to'rt 55 ming so'm. Ya gap bo'lish, undan tashqari qarang, Nedik ukam uyini ko'rib siz hozir eshitib qoldim. Xudo xohlasa, mana xalq kuzatib turibdi, chiroyli qilib ham qo'yib berib turadi. Uyini chiroyli qilib burchatga qilib berasizmi? Medik ukamni endi uyini burchatga qilish kerak ekan.